Assalomu alaykum ustoz, men Rossiyadan. Va alaykum assalom va rahmatullohi. Men yashayotgan kvartirada alkogol ichimlik ichadigan bolalar bilan birga turaman. Lekin men namoz o'qiyman. Men nima qilishim kerak? Boshqa joy topib chiqib ketishim kerakmi yoki yashayversam bo'ladimi? Agar siz yashayotgan xonada alkogol ichimliklar ichadigan bolalar bo'lsa, ularni tarbiyaga chaqirish, ularni bu ishlardan qaytarish, nasihat qilish, ham til bilan, ham axloq bilan, ham o'zingizni islomiy xulqingiz bilan da'vat qilishingiz bo'lsa, ular bilan turishingiz afzal. Lekin sizni gapingizni e'tiborga olmaydigan, siz gapirsangiz ham gapingizga amal qilmaydigan va siz yotgan xonadonda o'tirib olib ichadigan odamlar bilan davomiy yotib turib turishingiz to'g'ri emas. Masalan, tashqarida ichadi-yu, sizni oldingizda sizni hurmat qilib ichmayapti. Bular bilan turib, ularga nasihat qilish, to'g'ri yo'lga chaqirish shariatning tavsiyasi. Chunki hamma odam axloqda, amalda, e'tiqodda, tushunchada bir xil saviyada bo'lavermaydi. Asta-asta tushuntirish, o'rgatish va shar'iy nuqtai nazardan ularga o'rnak ko'rsatish albatta chiroyli ishlardan. O'sha ishlarni qilib borishingiz afzal. Lekin gapingizni e'tiborga olmasa, sizga nisbatan ya'ni hurmatsizlik qilsa, diningiz, shariatingizni oyoq osti qiladigan ehtimoli bo'lsa, albatta unday jamoat bilan davomiy bo'lish to'g'ri emas. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Vala taqudu ma'ahum" degan. Ular bilan birga o'tirmang. Hatta yahudu fi hadithin g'ayri. Boshqa gapga o'tmagunlaricha. Allohning oyatlari shariatga nisbatan obro'siz, ya'ni tajovuz qiladiganlar bilan doimiy turish to'g'ri emas. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي